Bo'lama. Kambag'alchilik qursin. To'g'ri darmonlarga ham pul topolmayapman. Yaxshi qo'yin ish qilib. Bolam kecha suv ichib yubordi ozgina. Dada, dori beringlar. Bo'ldi bolajonim, hozir chiqib kelaman doriga. Abdurahim uydamikin? Qurilish qilyapti ozgina. Pul so'raychi. Eshik ochiq ekan, shetdadir o'zi. Abdurahim! Abdurahim! Hey! Xayriyat, uyda ekan. Keling qo'shni. Yaxshimisan, keldim. Tushimsan? Biroz ish bilan chiqayotgandim. Ko'rib xursand bo'ldim. Qurilishlar bitib qolibdi. Shu o'g'ilchancha mazasi yo'q degan ikki dori yordam qilib. Pul so'rab chiqarar ekanda. Qo'shni, hadi pul so'rab chiqaradimi? Oshiqcha pul yo'q hozir, ko'ryapsiz. Qurilish qilyapman. Ha, mayli o'zi hech qancha basi 500 mingcha kerak xolos. Mayli-da endi yo'q bo'lsa yo'qib ketsin bir yo'l. Nima deyapsiz? Yo'q, hech narsa deganim yo'q. O'dirab chiqib ketyapti. Yo'q degandan keyin indamay chiqib ketaver. Necha kelaveram? 3 daqiqada shu oshni yeb olsam 500 ming berasizlar. Albatta 500 ming beramiz. Aka, davay qoraga. Ha, bosing qoraga. Dada, dori beringlar. 15 sekund vaqtingiz qoldi aka. Mabodo yeyolmasangiz qolarsiz, o'zingizni qiynamang. Hozir chiqib kelaman doriga. Yutuq qulluq bo'lsin, yutdingiz aka. Yutug'ingiz 500 ming so'm. Shu suv. Dadam sog'inib ketdi.